xitoy so'nggi paytlarda gollivud ijodkorlarini tobora o'ziga jalb qilmoqda film sanoatiga e'tiborni oshirgan xitoylik sarmoyadorlar ham aqshda kinoteatrlar va kinostudiyalarni sotib olyapti xitoylik investorlarning aqsh bozoriga kirib kelishidan xavotirlanayotganlar ham madaniy aloqalarni olqishlayotganlar ham bor kino sohasida gollivud va xitoy aloqalari chuqurlashmoqda making... san'at bobida odamlar hamkorlik qilsa buning nomoddiy tomonlari ham bor agar samarali bo'lsa nafaqat yaxshi biznes balki ikki davlat o'rtasidagi diplomatik yaqinlikka ham ega bo'lasiz Fenton bir guruh amerikalik qonunchilar bilan xitoyga bormoqchi u yerda ular xitoy media sanoati bilan tanishib sarmoyadorlarni gollivudga taklif qiladi It's a very large piece of the pie. bu bozorda ulush katta 7 milliard dollar atrofida aqshda an'anaviy filmlar bozori deyarli tekis bo'lgan bir paytda xitoy dunyoda birinchi raqamli bozorga aylanishi mumkin xitoy filmlar va media mahsulotlari orqali ham tashqi dunyoga o'z ta'sirini o'tkazish harakatida shuningdek ular gollivud bilan raqobatga kirishmoqchi kinolar bo'yicha xitoyshunos ekspert stenli rozenning aytishicha xitoy sarmoyasining gollivudga kirishidan xitoylik ijodkorlar manfaatdor ular ssenariy yozish marketing va sotish bo'yicha ham ko'p narsalarni o'rganmoqchi sarmoya kiritish maqsadlaridan biri ham shu xitoyliklarning gollivudga ko'p pul tikayotganidan xavotirlanayotganlar ham bor o'tgan yili kongressning o'n olti a'zosi xitoyliklar amerika media sanoatida propaganda materiallarini ko'paytirishga va senzuraga qo'l urayotgani haqida ogohlantirgan edi hozircha jiddiy muammo ko'rmayapman chunki sarmoyalarning ko'pi bunday shartlar bilan kelmaydi gollivud studiyalari buni yaxshi tushunadi agar xitoyga o'ta xayrixoh filmlar qilishadigan bo'lsa e'tirozlar bo'lishini bilishadi filmlarda xitoy ijobiy aks ettirilsa ham pekinning keskin siyosati bunday ishlarning kutilgan samara berishini qiyinlashtiradi deydi ekspert huquqshunoslarni huquq faollarini qamash gonkong yoki tayvandan odamlarni o'g'irlash bularning barchasi xitoy obro'siga putur yetkazadi qancha pul sarflamang xitoyda nimadir ro'y bersa bunga hukumat aloqador ekanini hamma biladi ammo sanoat darajasida xitoy sarmoyadorlari yaxshiroq kino olish va marketing qilish bo'yicha gollivuddan ko'p narsa o'rganmoqda gollivuddagilar ham hamkorlikdan mamnun biznesmen sifatida qarasangiz qilinayotgan ishga o'ziga xos ijodkorlik bilan yondashasiz buni o'zini o'zi senzura qilish yoki yaxshi biznes deb atash mumkin gollivud uchun yaxshi biznes bu ko'proq daromad qilish deganidir elizabet li behzod muhammadiy amerika ovozi uchun amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai